Ha, kelin xizmatimizni qilmayapti. Ajabsan, choy poy damlab qarab turib bizaga. Ata, bilasiz, ijodkor odam. Unga erkinlik kerak. O'zi bitta alohida xona qilib bersak ham bo'lardi. Jinnixona bo'lmaydimi? E, alohida chiqib keta qollaring. E, kelin, bo'ldi qilsangizchi, mana nima bu ajab-ujalaringiz? O'g'lim 3 yoshida tuzardi. Adajon, qanaqa qilib ko'rmasligi mumkin? Bu yerda uch farzandi bor xokisor onani dardlari, qiyinchiliklari tasvirlangan. Ona? Qani bu ona, bola? E, xotining tom ketib qolibdi. Ko'ziga har balo ko'ryapti. Doktorga ko'rsat. Bozoring kelin. Siz tushunmaysiz. E, sen ham tushunmaysan-ku. Ananas qani? Kelin, ananas ko'rmadingizmi? Nima deysiz, adajon? Ayo, bo'ldi hech narsa. Boshingizda qolsin. Asabiylashmang. Hozir boshqasini olib kelib beraman magazindan. Diplom ishlaydi, to'g'ri tushuning. Menga qara, ketlaring. O'sha yeydigan narsalarni ham ishlatib tashlayapti-yu. Shuni tarvuzdan oling. Ey, yo'qol, tarvuz yeb o'ldiradi, po'choqni ham yeb o'ldiradi. Voy, hozir adasi qidirganda topilmaydi. Kelsak bo'lmaydimi? Nima qidiryapsiz, oyijon? Nima qilib yuribsiz? Qilgan ishingiz qursin. Antangiz bilan so'kayotibdilar. Nima? A, voy, mana, mana, mana. Ko'ylagimni buzdingiz-u. Oyijon, man bu xonanglarga ilib qo'yishga. Bizadan bekitib ichgan mikollaringizdan yasadingizmi, kelin? Yo'q, sizlardan qolganiga. Man qara, necha marta derazadan pisming xotinchangga berganingni o'zim ko'rdim-ku. Siz ham nima ichishni bilasiz, kelin? Haqiqiy meva yegandek bo'ldingizmi? Hali ichib ko'rganim yo'q. Voy, ko'zingga qarab yolg'on gapiradi. Bular nimaga bunaqa ekan, ha? Man tushunmayman hech adasi. Mandan ne so'rayapsan? Menga ne baqiryapsan? Mana adangni boshi nimaga uryapti? Bu kelinda birga borligini bilardim. Mana nima bo'lgan? Qo'g'irchoqgina. Qo'y, qo'y, qo'y. Yo'q, to'xtanglar. Oyi, ada, san'atda shunaqa yo'nalish bor. Tabriklaylar mani. Nimaga tabriklaymiz? Mani qalb ko'zi asarim Qalb ko'z asari. Davom et, davom et. Fransiyaga 500 ming dollarga sotildi. 500 ming. 500 ming? Maklerlar uyi nechi pulga baholadi? 130. 3 olsa bo'ladi-yu. Ada, bo'lmasam biz o'zingiz aytganingizdek alohida chiqib ketmoqchimiz. Qayerga ketasan? Man tashlab ketmoqchimisan, bolam? Yo'q, keliningizga ustaxona qilib berishimiz kerak endi. Mana bizlarni xonamizda xillaring. Voy, biz qayerda yotamiz? Mana shu yerda yotamiz. Qara, yozda salqin, qishda ham salqin. Ha, bo'pti, ovqatingni qilib bo'lmasa. Bor, o'zing ovqat qil. San qarash. Kelinimga bitta gapirlaring. Kelin, ijodni bosishingiz kerak. Ananas, tarvuz, qo'llardan nimadir qilib qo'ying. Menga yo'q, ijodlar bor-ku.